Primora – ishonch va sifat yangi darajasi. Har bir qurilish bu bir orzuning boshlanishi. Kimdir devor ko'radi, kimdir esa o'sha devorlar orasida hayotini tasavvur qiladi. Biz esa Primora orzular poydevorini sifat va ishonch bilan quramiz. Bizda asosiy uchta yo'nalish mavjud: prorab, dizayn hamda logistika. Ammo bu shunchaki tizim emas, bu sizga ishonch, tinchlik hamda vaqt hadya etuvchi tizimdir. Avvalo prorab xizmati haqida. Bozorda har xil ustalar bor, ammo ishonchli usta topish bu eng katta muammo. Bizda esa bunday muammo yo'q, chunki biz bilan ishlaydigan har bir ustalar sinovdan o'tgan va shartnoma asosida ishlaydi va ularni 20 yillik tajribaga ega prorab boshqaradi. Eng asosiysi, bizda narxlar nisbatan arzon va yuqori sifatli. Buni esa biz sizga qurilish jarayonidagi bosqichga qarab hisoblab berishimiz ham mumkin, sababi bizda narx emas, tizim ishlaydi. Keyingi yo'nalish dizayn xizmati. Biz uchun dizayn shunchaki chiroy emas, tartib va qulaylikdir, chunki bizning dizaynerlarimiz arxitektura institutini bitirgan, 3-4 yil ustozlar qo'lida amaliyotdan o'tgan va ko'plab namunali loyihalarni amalga oshirgan mutaxassislar. Ular siz xohlagan uyni nafaqat chizadilar, balki siz orzu qilgan muhitni yaratadilar. Biz esa bunday insonlarni sizga tavsiya qilishdan faxrlanamiz. Va nihoyat logistika yo'nalishi. Har bir qurilishda vaqt va aniqlik eng katta boylikdir. Biz mahsulotlarni g'ishtdan tortib to bezak materialigacha eng ishonchli do'konlardan topib, o'z manziliga vaqtida yetkazib beramiz. Bizning do'konlar bilan shartnomamiz bor, shuning uchun siz mahsulotlarni doimiy xarid qilish narxingizdan arzonroq narxga faqat biz orqali ega bo'lasiz. Bu nafaqat tejamkorlik, balki bu tizimning kuchidir. Misol uchun, siz uyingizni o'zingiz ta'minlasangiz 100 so'm, bu ishni Primora orqali qilsangiz 95 yoki 90 so'm. Farqi narxida emas, farqi sifatida, vaqtingizni tejash hamda xotirjamligingizda. Biz sizga shunchaki xizmat emas, orzularingizni tinchlik bilan qurish taklifini beramiz. Shunchaki Primoraga ishoning, shunchaki bizga topshiring. Siz orzu qilgan uyni haqiqatga aylantiramiz.